Aynıklarda Özbekistan Respublikası Konstitutası kanunu loyihasi keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan. Yangilanayotgan konstitutsiyada mamlakatimizning uzoq muddatli taraqqiyot strategiyalari, xalqimizning ertangi farovon hayoti uchun mustahkam huquqiy asos yaratishga qaratilgan ko'plab o'zgarishlar kiritilmoqda. Xususan 116-moddada advokatlarning mustaqilligini ta'minlash bo'yicha yangi norma belgilanyapti. Hamkasbimning mulohazalari shu haqda. Qiyin hayotiy vaziyatga tushib, ishi sudda ko'rilayotgan har bir kishi huquqiy yordamga, ya'ni advokat xizmatiga ehtiyoj sezadi. 2000 yillik tarixga ega ushbu soha bugungi kunga kelib jahonda eng talabgor kasblardan biriga aylandi. Ammo yurtimizda ko'p yillar davomida sudning adolat emas, balki jazolovchi organ sifatida shakllanishi va advokatning so'zi sud ishida yetarlicha e'tiborga olinmaganligi advokaturaning chinakam mustaqil institut sifatida shakllanishiga to'sqinlik qildi. Shu bois so'nggi yillardagi sud huquq islohotlarining asosiy maqsadlaridan biri advokaturani kuchaytirish bo'ldi. Advokatlarning mustaqilligini ta'minlash maqsadida advokatlik faoliyatini litsenziyalash jarayoni soddalashtirildi. Advokat litsenziyasi faqat sud tomonidan to'xtatilishi yoki bekor qilinishi belgilab qo'yildi. Bu boradagi islohotlarning navbatdagi qadami sifatida advokatlar mustaqilligi bosh qomusimiz bilan mustahkamlab qo'yilmoqda. Unga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy qonuni loyihasining 16-moddasida advokat shaxslarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha o'z kasbiy vazifalarini amalga oshirayotganda uning faoliyatiga aralashishga yo'l qo'yilmaydi degan band kiritilyapti. Bu nimani anglatadi? Advokatlik faoliyatiga ta'sir ko'rsatishni oldini olish yoki advokatning ishlashiga to'siqlarsiz amalga oshirish jarayon huquqini berish kelgusida fuqarolarning huquqlarini qonun doirasida kafolatlash mexanizmini mustahkamlaydi. Advokatlar dadil va mustaqil o'z pozitsiyasini, himoya pozitsiyasini olib borish uchun ham mana shu norma konstitutsiyaviy darajada belgilanmoqda. Bu bir tarafdan ana shu jinoyatchilar yurituv subyektlari bo'lgan tergovchi, surishtiruvchi, prokuror va sudga, advokatga va umuman himoya tarafiga bo'lgan mas'uliyatni kuchaytirishni yuklasa majburiyatni, ikkinchi tarafdan ana shu mustaqil va erkin o'z faoliyatini amalga oshirayotgan advokatning o'z himoyasi ostidagi shaxsga ko'rsatgan yuridik xizmatini sifati va darajasi albatta samarali bo'ladi. Amaldagi tahrirda ayblanuvchini himoyalash huquqi masalasida advokatlar faoliyatiga yetarlicha e'tibor qaratilmagan va bu norma advokatlar to'g'risidagi qonunda belgilangan munosabatlarni yetarli qamrab olmagan edi. Endilikda 116-moddani to'liq yangi tahrirda bayon etilish bilan har kimga malakali yuridik yordam olishga bo'lgan huquq kafolatlanadi. Albatta, advokatura to'g'risidagi qonunning 10-moddasida ham advokat faoliyatiga aralashishga yo'l qo'yilmasligi masalasi kiritilgan edi. Lekin bu amaliyotda to'laqonli qo'llanilmadi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida aynan bu moddaning kiritilishi advokatlarning mustaqilligini ta'minlaydi. Ularni sud jarayonlarida prokuratura bilan teng muloqotga kirishish imkoniyatlarini beradi. Ularni o'sha axborotlar olishi masalasida imkoniyatlarini kengaytiradi va advokatura institutini mustaqilligini ta'minlaydi. Xulosa o'rnida aytish kerak, advokat faoliyatiga aralashishga yo'l qo'yilmasligini konstitutsiyada qat'iy belgilanishi advokat endilikda mustaqil ish yuritadi deganidir. Bu sudlarda taraflar tortishuvi kuchayishiga, aybsiz shaxslarni javobgarlikka tortilishining oldi olinishiga, tergov organlarining fuqarolarga nisbatan noqonuniy harakatlari va usullarini qo'llash amaliyotiga barham berilishiga xizmat qiladi.